Diyora Usmonova Botir Rahimovni tanlaganiga izoh berdi. Bir-birimizsiz yashashga kuch topa olmadik. O'zbekistonlik taniqli xonim ayni vaqtda Turkiyaning Istanbul shahrida istiqomat qilib kelayotgan Diyora Usmonova bugungi turmushi, oilasi, jumladan turmush o'rtog'i Botir Rahimov bilan hayoti haqida gapirdi. Ma'lumki, Diyora Usmonova bundan 3 yil avval mamlakatdagi badavlat shaxslardan biri, Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi mamlakatlarida Botir Alyuminiy nomi bilan tanilgan Botir Rahimov bilan turmush qurgan edi. 2017-yilning 27-iyul kuni ular o'g'il farzandli bo'ldilar. Chaqaloqqa Botir Rahimovning otasining ismi Ikromjon nomi berildi. Bu oila ko'pchilikning diqqat markazida, ayniqsa orada 24 yosh farq bilan Botir Rahimov va Diyora Usmonovaning turmush qurishi ko'plab davralarda bahslarni keltirib chiqargan. Ammo Diyora Usmonova o'rtadagi rishtalar bunday gap-so'zlarni va o'z hayotiy prinsiplarini bosib o'tishga sabab bo'lganini aytadi. Biz ko'p narsani boshimizdan o'tkazdik. Masalan, men barcha prinsiplarim, qo'rquv, e'tiqod va qoidalarimni bosib o'tdim. O'zim qoralagan ko'p ishlarni qildim. Albatta, men bizni qabul qila olmayotganlarni tushunaman. Boshqachasiga mumkin bo'lmagani uchun shunday qildim. Bir-birimizsiz yashashga kuch topa olmadik. Kechagina ishni ishlatgansiz? 3 ta ishlar. Soqolingizga ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi? Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mana shu rezultatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomonni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-sini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Keyin esa bu taqdir ekanini tushundik va yurak amriga bo'ysunib, taqdirimizni qabul qildik, deydi Diyora Usmonova. Ayni vaqtda Botir Rahimov va Diyora Usmonova ikki farzandning ota-onasi. 3 yil avval Diyora to'ng'ich farzandi Maryamga atab Bibiona Country bolalar liboslari brendiga asos solgan edi. Ayni vaqtda u moda sohasida faoliyat yuritib kelmoqda. Bolalar liboslarining eskizlarini o'zi va onasi chizadi. Botir Rahimov esa faoliyatini ham O'zbekiston, ham Turkiyada davom ettirmoqda. Bu orada bir vaqtlar unga tegishli bo'lgan O'zbekiston mehmonxonasi va Capital Bank banki sotuvga qo'yildi. Rahimov ko'p yillar Toshkentning Paxtakor futbol klubiga homiylik ham qilgan. Ma'lumot o'rnida Diyora Usmonova O'zbekistonning birinchi xonimi, Ziroat Mirziyoyevaning jiyani.